فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Payg'ambarga itoatsizlik qilib, uning buyrug'idan, sunnatidan yuz o'giradiganlar, bosh tortadiganlar, uni sunnatiga xilof ish qiladiganlar ehtiyot bo'lib qo'ysinlar. Nimadan? Ularga fitna yetmoqligidan yoki alamli azob yetmoqligidan. Bu oyatdagi fitnadan murod nima ekanligini oldin ham aytganman sizlarga. Imom Ahmaddan bu oyatdagi fitna nima deganda, Rasulullohni siz bilib turib ba'zi bir sunnatlarini, bo'lib ham ta'kidlangan sunnatlarini, Rasululloh mana bunday qilinglar deb aytgan sunnatlarini siz bilasizda, so'ngra ana o'sha sunnatga siz amal qilmaysiz. Shuni natijasida qalbingizga fitna tushadi. Haqni eshitasiz, ishni o'tib tushunmaydigan bo'lib qolasiz. Haq eshitilinadi, bu quloqdan kirib, bu quloqdan chiqadigan bo'lib qoladi. Qalbga yetib bormaydigan bo'ladi. Darhol burib yuboradigan bo'lib qoladi inson. Mana shu fitna hisoblanadi. Demak, bunday bandani Alloh xohlamayapti Rasulullohning sunnatiga ergashishligini. Bunday inson Rasulullohning sunnatiga ergashishlikka loyiq emas ekan. Masalan, payg'ambarimiz yana shunday sadaqa misol keltiramiz, chunki soqol bizni viqorimiz, haybatimiz bo'lganligi uchun. Erkak ko'rki soqolmi, nima? Kishi ko'rki soqol bo'lganligi uchun payg'ambarimiz soqolingizni qo'yingiz, mo'ylovingizni olingiz dedi. Kimda kim atay mo'ylovni qo'yib, soqolda atay qirib olsa, mana shu oyatga tushib qoladi. Bundaylar ehtiyot bo'lsinlar. Qalblariga fitna, dindan og'ishlik, betavfuqlik yetib qolishidan yoki ularga alamli azob yetib qolishligidan ehtiyot bo'lsinlar deb Alloh taolo aytadi.